assalomu alaykum turk tilini o'rganamiz kanalimizga xush kelibsiz ikkinchi darsimizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz kishilik olmoshlari mavzuga oid rejalarimiz dil bilgisi ya'ni grammatika kishilik olmoshlari haqida batafsil ma'lumotlar hamda shimliki zamon uh, turk tilida gap tuzish ketma ketligi so'z so'zu ya'ni lug'atlar haqida tanishib o'tamiz birinchi rejamizga oid kishilik olmoshlari ya'ni grammatika ben ya'ni men sen bu o'zbek tilida ham sen turk tilida bir ajoyib tomoni bor ingliz va rus tillari kabi u so'zi erkak va ayollarga nisbatan alohida alohida ishlatilmaydi ya'ni o bu shunchaki u degan ma'noni qiz bola bo'lsa ham o'g'il bola bo'lsa ham farqi yo'q o deb aytiladi bu u degani biz biz siz siz o'nlar ular va albatta kishlik olmoshlarida mening sening qanday aytilishini ko'rib chiqamiz benim mening senin sening onun uning bizim bizning sizin sizning onlarin ularning degan ma'nolarni anglatadi endi gap tuzishda qanday ishlatilishini ko'rib chiqamiz ben ahmed so'zlaridan gap tuzamiz benim adim ahmed bu yerda ko'rib turganingizdek benim im qo'shimchasi adimga yana im qo'shimchasi qo'shilyapti sen mustafa senin adin mustafa bu yerda ham in qo'shimchalari senin hamda adin so'zlariga qo'shilmoqda o ayshe so'ziga onunada ayshe bu yerda u so'ziga nisbatan ishlatilganda unun nun qo'shimchasi adga esa i qo'shimchasi qo'shilmoqda buning o'zbekcha ma'nosi uning ismi ayshe ya'ni oysha degani biz kitab so'ziga bezim kitabimiz bo'rada bu yerda ham im hamda imiz qo'shimchalari qo'shilmoqda bularni qo'shimchalarini qanday qo'shilishi haqida ham hozir biroz to'xtalib o'tamiz bu yerda o'zbekcha ma'nosi bizning kitobimiz bu yerda degani siz ahmed sizning adingiz ahmed bu yerda ham in iis qo'shimchasi qo'shilmoqda o'nlar burada o'nlarin kitobi burada ularning kitobi bu yerda bu yerda ham o'nlar so'ziga in qo'shimchasi kitob so'ziga i qo'shimchasi qo'shilmoqda shimdiki zamon fe'li ya'ni hozirgi zamon fe'lida ma'lumki o'zbek tilida hozirgi zamonda gap tuzish uchun shaxs plyus buyruq fe'l plyus qo'shimcha kabi tartibda tuziladi masalan men borayapman men borayapman xuddi shu kabi turk tilida ham ana shu ketma ketlikda qo'yiladi masalan ben chalishyorum yorum qo'shimchasi qo'shiladi asosan mana ben bu man degani chalish ishlamoq iyorum qo'shilganda ben chalishi yorum ammo fe'l oxirigi harfiga ko'ra ba'zan qo'shimchalar harfi o'zgaradi bu haqida ham o'rganib chiqamiz mana bu yerda formulalar berib o'tganmiz ko'rishingiz mumkin rasmda suratlarda ko'rishingiz mumkin benga yorum senga iyorsun oga yor bizga yorus sizga yorsunuz o'nlarga yorlar qo'shilyapi -e. qo'shimchasi qo'shilyapti fe'ldan so'ng masalan ban yap men bajaryapman tepadagi kabi e, yorum qo'shimchasi qo'shilmoqda yorum san evda yashayorsan sen uyda yashayapsan u kitob o'qiyor u kitob o'qiyapti biz chalishyoruz biz ishlayapmiz siz nerada chalishyorsunuz siz qayerda ishlayapsiz ular burada ne neyaoar ular bu yerda nima qilyaptilar yel ish harakatidagi oxirgi unli yoki oxirgidan avvalgi kelgan unli harflarga ko'ra qo'shimchalarning ilk harfi o'zgaradi misol uchun yapmaq ya'ni qilmoq yap qil so'zida ban yapyor yap so'zida oxirgi unli a bo'lgani uchun yor ya'ni tepasida nuqtasi yo'q i bilan yor qo'shimchasi qo'shiladi keyingi so'zimiz kelmak kelmoq gal kel ben geliorum gel so'zida oxirgi unli e bo'lgani uchun tepasida nuqtasi bor imiz ya'ni yumshoq iymiz i harfimiz qo'shilyapti va yor qo'shimchasi qo'shilyapti o'qimak ya'ni o'qimoq o'qu o'qi oku. ben o'qiyorum bu so'zda o'qu so'zi oxirgi harfi u bo'lgani uchun yor qo'shiladi ammo ikkita unli ketma ket kelishi lozim bo'lsa ulardan biri o'qilmaydi bu yerda siz o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib o'rganib tushunib olishingiz uchun rasmda suratlarda ko'rsatib qo'yganmiz mana yumshoq unlilarda e i e, harflari bo'ladigan bo'lsa yor e, qo'shimchasi ya'ni tepasida nuqtasi bor i e, qo'shimchasi qo'shiladi yorum e, yorson e, a va i ya'ni tepasida nuqtasi yo'q i harfimiz bo'ladigan bo'lsa unli harfimiz bo'ladigan bo'lsa yor ya'ni nuqtasi yo'q yorum hamda yor xullas u uyog'iga tepada ko'rib chiqqanmizdek ketaveradi shu qo'shimchalar qo'shiladi ya'ni a va nuqtasi yo'q i bo'ladigan bo'lsa har qanday fe'l ortidan nuqtasi yo'q i bilan boshlangan yor qo'shimchasi qo'shiladi o va u bu harflarimizda qalin unli harflarimizda yorum qo'shiladi yori uyor qo'shimchasi qo'shiladi yumshoq o hamda u harflarimizga tepasida nuqtasi bor o va nuqtasi bor u harflarimizga uyor ya'ni tepasida nuqtasi bor uyor qo'shimchamiz qo'shiladi masalan beklamak so'ziga bekliyor anlamak alyor o'turmak, o'tiryor so'ylamak so'yliyor, turk tilida gap tuzish ketma ketligini ham ko'rib chiqamiz den shimdi evda kitob o'qiyorum men hozir uyda yaxshi kitob o'qiyapman kim qachon qayerda nima qilyapti shu ketma ketlikda qo'shiladi gap tuzish bo'yicha shu ketma ketlikni yodlab olsangiz o'zingizga foyda bo'ladi kim qachon qayerda nima qilyapti bu yerda sizlar uchun so'zlar qoldirdik bu so'zlarni hozir birma bir o'qib beraman va sizlar buni yodlab olishingizni tavsiya qilaman bu turk tilida so'z boyligingizni oshiradi va gaplar tuzishingizga yordam beradi merhaba bu merhaba yozilgani bilan meraba yoziladi o'qiladi e, bu salom marhubo qalaysan degan so'zlarni ma'nosini anglatadi gunaydin xayrli tong yegunlar xayrli kun yakshamlar xayrli kech chok ko'p juda ma'nolarni anglatadi burada bu yerda yapmaq qilmoq bajarmoq biz biz o'nlar ular ev uy az kam oz shimdi hozir hangi qaysi var bu bor mavjud degan ma'nolarni anglatadi shu bilan bizning bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi kanalimizga obuna bo'lishni unutmang komentariya va layklarni like sizdan kutib qolamiz telegram kanalimizga ham obuna bo'ling telegramda turk tili boshlang'ich so'zini poiskga bersangiz albatta kanalimiz chiqib keladi